Akamiz kelibdi mana qiziqib. Ko'tarib ko'raychi, yengil ekan-u deyapti. Hozir bir sinab ko'radi o'zini. Aniq berasizlarmi kvolda deyapti. Yoniga qo'yib qo'ydik mana hozir. Aka baquvvatga o'xshayapti. Ya. Aka hushyor bo'lasiz omon. Biroq baquvvat ekan lekin. Aka belni qizdirib oling sal bunday. Ehtiyot bo'ling lekin. Tushib qolasizmi deytiradi. O gap yo'q biroq. Ko'taring aka, 2 sekund ushlab turing. O malad. Ushlang. Aka, Nimaga darrov tushirib yuboryapsiz aka? Ushlab turish kerakda aka, 2 sekund tepada. 2 sekund. Ha, Ana ikkita ko'tarib qo'yaman. darrov tushirib yubordingiz-da. Gap yo'q. Qalay, taassurotlar? Gap yo'q. Biroz charchab qoldi. Betingizga bijir-bijir qo'yib chiqaraylikmi? Instagram bor ekan. Endi Sizga ma'lum aka, ja montajni yorib yubora olmaymiz-da aka biz. Ha, o'sha bijir-bijir qo'yishga harakat qilamiz. Ha, biz kameradan uyalmay qo'yganmiz aka. Meni ol, meni ol bo'lyapti mana bunga o'xshab. Ko'rasizmi aka bitta? Yangi haftaga chiqaverasiz. Unda turgan.